Assalomu alaykum. O'rtoqlar, yana bir marta shu ma'lumotni eslatib o'tmoqchiman. O'zbekistonda maishiy iste'molchilarga, ya'ni aholiga elektr va gaz hisoblagichlar kimni hisobidan qo'yiladi degan savol juda ko'p chalkashliklarga sabab bo'lyapti. Bilib qo'yinglar. Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 12-yanvardagi 22-sonli qaroriga asosan maishiy iste'molchilarga elektr energiyasi va tabiiy gaz iste'molni hisobga olish, zamonaviy uskunalarni xarid qilish, o'rnatish, qiyoslovdan o'tkazish, ro'yxatdan o'tkazish, plombalash tegishli hududiy elektr tarmoqlari korxonalari va gaz ta'minoti tashkilotlarining mablag'lari hisobidan amalga oshiriladi. Mana shu hukumat qarorida belgilab qo'yilgan. Endi joylarda elektr korxonalari va gaz korxonalari tomonidan, uni xodimlari tomonidan bor o'zing hisobingdan счетчик sotib ol, bor o'zing hisobingdan o'tkiz va hokazo degan shunaqa vajlar keltirilyapti. Shunaqa vajlar bilan odamlarga sotib olishga majbur qilyapti. Bu noqonuniy. Agar sizdan shunaqa narsa talab qilinayotgan bo'lsa, shu zahoti yana eslab qoling. Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 12-yanvardagi 22-sonli qarori bor. Mana shu qarorda aniq belgilab qo'yilgan, ya'ni o'sha ta'minotchi hisobidan bu ishlar qilinadi. Sizga shuni kimdir aytayotgan bo'lsa, marhamat qilib mana shu qaror doirasida huquqingizni talab qiling. Biz elektr ta'minoti va gaz korxonasi mas'ul rahbarlari va xodimlaridan marhamat qilib hukumat qarorida belgilab qo'yilgan masalalarni amalga oshirish va fuqarolarni, maishiy iste'molchilarni o'zini haq-huquqlarini ro'yobga chiqarish uchun barcha sharoitlarni yaratib berishlarini so'raymiz. Marhamat qilib shuni ta'minlab qo'yinglar. Hukumatni qarorini chetlab o'tishga va fuqarolarni haq-huquqlarini bunaqa tarzda cheklashga haqqingiz yo'q. Mana shu ma'lumotni bilib olamiz va shu asosda talab qilamiz. Kimki bu bo'lmagan gap desa, marhamat qilib qarorni ochib ko'rsatinglar yoki mana shu videoni yetkazib qo'yinglar. Mana shu asosda talab qilinglar.